Dostlar, sizning uyingizda yoki sizning hududingizda internet umuman ishlamaydimi? Yoki bo'lmasa internet sifati juda ham pastmi? Unda bizning xizmatlarimizdan foydalaning. Tepadagi manzil orqali o'tib, videodan to'liq ma'lumot oling. Undan keyin ekrandagi raqamlar orqali bizlarga murojaat qilishingiz mumkin. Xizmat narxi albatta pullik. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Sizlar bilan shu bozor olingan videolarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endilikda keyingi bozor bo'lguncha sizlar bilan avto e'londagi narxlardan tanishtirib o'tib turamiz. Keyingi bozor bo'lishi bilan albatta siz xohlagan mashinalarning barchasidan ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Agarda sizlarda ham mana shunaqa sotiladigan mashinalar bo'lsa, bizga ekrandagi raqamlar orqali murojaat qilishingiz mumkin. Albatta biz sizlarga buni tekinga reklama qilib beramiz. Birinchi avtomashinamiz yangisidan Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan 2-pozitsiya. Jarqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Benzinda yuradi, masofa 1600 km masofani bosib o'tgan. Mashinaga 104 million narx qo'yishyapti, kam bor. Agarda sizga mashina ma'qul kelgan bo'lsa, 97lik kod bilan 530-58-70 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi 1-pozitsiya 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Sherobod tumanining avtomashinasi. Benzinda yuradi avtomashina, 4000 km masofani bosib o'tgan. Salondan uygacha kelgan narxini 122 million narx qo'yishyapti, arzonroq qilib kelishtirib berishadi. Agarda qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, 93 kodi bilan 078-77-37 raqamlari bilan bog'lanishlari mumkin. Va yana Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun Chevrolet Cobalt 2-pozitsiya 2020-yilda ishlab chiqarilgan Termiz shahrining avtomashinasi. Benzinda yuradi. Probeg 1800 km'ni tashkil etadi. Avtomashinaga 105 million narx qo'yishyapti. Kraskalari haqida ma'lumot berishmagan. Qo'shimcha ma'lumotlar bilan 99 kodi bilan 332-65-10 raqami bilan bog'lanishingiz mumkin. Cobalt avtomashinasi 2013-yilda ishlab chiqarilgan 1-pozitsiya Boysun tumanining avtomashinasi. Benzinda yuradi, probeg 113 000 km'ni tashkil etadi. 4-ta baloni yangi, zapchaslari tushmagan. 1-pozitsiyani 2-pozitsiya qilishgan ekan, mejikar pultlari o'rnatilgan. Bitta eshigida petnosi bor, qolgani toza avtomashina. Mashinaga 73 million narx qo'yishyapti, kami bor. Qiziqqan obunachilarimiz 91 kodi bilan 515-96-92 raqamlari bilan bog'lanishlari mumkin. Nexia avtomashinasi 2007-yilda ishlab chiqarilgan Angor tumanining avtomashinasi. Probeg 808 000 km'ni tashkil etadi. 35 million naqd bo'lsa, beri forishar ekan mashinani, kraskasi haqida ma'lumot berishmagan. Agarda mashina sizga ma'qul kelgan bo'lsa, 94 kodi bilan 465-22-00 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Daiwa Tico avtomashinasi 97-yilda ishlab chiqarilgan. Sarosiyo tumanining avtomashinasi, gaz va benzinda yuradi. Mashinaga 20 million narx qo'yishyapti. Kraskalari haqida ma'lumot berishmagan. Barter ham bor ekan. Propan gaz balonlari bilan jihozlangan. Qo'shimcha ma'lumotlar bilan 97lik kod bilan 808-35-08 raqami bilan bog'lanishingiz mumkin. Spark avtomashinasi 2014-yilda ishlab chiqarilgan 3-pozitsiya. Termiz shahrining avtomashinasi gaz va benzinda yuradi. Probeg 96 000 km'ni tashkil etadi. Kraskalari haqida ma'lumot berishmagan. 58 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Agarda mashina sizga ma'qul kelgan bo'lsa, 99 kodi bilan 036-98-98 raqami bilan bog'lanishingiz mumkin.
Keyingi avtomashinamiz Damas avtomashinasi 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Jarqo'rg'on tumanining avtomashinasi, probeglari haqida ma'lumot berishmagan, kraskasi haqida ham ma'lumot yo'q. Avtomashinaga 53 million narx qo'yishyapti, kami bor. Qiziqqan obunachilarimiz 99 kodi bilan 677 77 58 raqami orqali to'liq ma'lumot olishlari mumkin. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun birinchi pozitsiya Euro 2011-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Sarosiyo tumanining avtomashinasi gaz va benzinda yuradi. 120 000 km masofani bosib o'tgan. Gaz va benzinda yuradi. Propan gaz balonlari o'rnatilgan. Lyuks konditsioner oynalari knopkada ko'tarilib tushiriladi. Kraskalar haqida ma'lumot berishmagan. Avtomashinaga 50 million so'm baho qo'yishmoqda. Kami bor. Qiziqqan obunachilarimiz 91 kodi bilan 239 09 06 raqamlari bilan bog'lanishlari mumkin. Keyingi avtomashinamiz Nexik avtomashinasi 4-chi pozitsiya Donus 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Uzun tumanining avtomashinasi benzinda yuradi, probeg 190 000 km'ni tashkil etadi. Mashinaga 55 million so'm narx qo'yishmoqda, variantga ham berilishar ekan. Agarda sizga mashina ma'qul kelgan bo'lsa, +7 926 587 31 12 raqami bilan bog'lanishingiz mumkin. Vayana Cobalt avtomashinasi 1-pozitsiya 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Termiz shahrining avtomashinasi benzinda yuradi. Avtomashinaga 76 million narx qo'yishyapti. Kraskalar haqida ma'lumot berishmagan. Agarda sizga mashina ma'qul kelgan bo'lsa, 91 kodi bilan 902 78 97 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Lacetti avtomashinasi 3-pozitsiya 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Termiz shahrining avtomashinasi. Mashina benzinda yuradi. Probeg 176 000 km'ni tashkil etadi. Mashinaga 83 million narx qo'yishyapti. Kraskalari haqida ma'lumot berishmagan. Agar sizga mashina ma'qul kelsa, 94 kodi bilan 208 32 22 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Malibu avtomashinasi 2-pozitsiya 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Denov tumanining avtomashinasi gaz va benzinda yuradi. Probeg 85 000 km'ni tashkil etadi. Kraskalari toza mashina, balonlari 4-chi paketlari metan gaz balonlari jihozlangan. Barter ham bor. 135 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Agarda sizga mashina ma'qul kelsa, 91 kodi bilan 515 0100 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Lada Largus avtomashinasi Denov tumanining avtomashinasi 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Avtomashinaga 72 million narx qo'yishyapti, kami bor. Agarda sizga mashina ma'qul kelsa, 97 kodi bilan 534 08 88 raqami bilan bog'lanishingiz mumkin. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 3-pozitsiya 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi benzinda yuradi. Probeg 60 000 km'ni tashkil etadi. Avtomashinaga 73 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga mashina ma'qul kelsa, 94 kodi bilan 465 0051 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Cobalt avtomashinasi 2-pozitsiya 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Termiz shahrining avtomashinasi benzinda yuradi. Probeg 3000 km'ni tashkil etadi. Navoratlar qilingan, yaxshi chexol poliklar qilingan, ichki va tashqi bezaklari qo'yilgan. Avtomashinaga 102 million narx qo'yishyapti, kami bor. Agarda sizga mashina ma'qul kelsa, 94 kodi bilan 209 95 03 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Nexika avtomashinasi 2-pozitsiya Sonus 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Angor tumanining avtomashinasi gazda yuradi. Qanaqa gaz balonligi haqida ma'lumot berishmagan. 292 000 km masofani bosib o'tgan. 55 million narx qo'yishyapti avtomashinaga.
Agarda sizga mashina ma'qul kelsa, 99 kodi bilan 043-2000 raqami bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Lacetti avtomashinasi, birinchi pozitsiya 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Angor tumanining avtomashinasi, benzinda yuradi. 65 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Agarda sizga mashina ma'qul kelsa, 97 kodi bilan 840-11-22 raqami bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi, 2-chi pozitsiya 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Uzun tumanining avtomashinasi benzinda yuradi. Probek 240 kilometrni tashkil etadi. Mashinaga 102 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga mashina ma'qul kelsa, +7 977 kodi bilan 791-13-53 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Damas avtomashinasi 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Denov tumanining avtomashinasi gaz va benzinda yuradi. Probek 350 000 kilometrni tashkil etadi. Kraskalari orqa kapotda kraskasi bor ekan, qolgan joyi toza avtomashina. Mashinaga 47 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga mashina ma'qul kelsa, 97 lik kodi bilan 550 77 20 raqami bilan bog'lanishingiz mumkin.